Bugungi videomuzda biz uzum marketini qanday qilib komissiyani qilib belgilashni o'rganamiz. Buning uchun biz mysolo.uz'ga kirishimiz kerak. Kirganimizda bizda mana bunaqa oyna ochiladi. Bu yerda mana jismoniy shaxs, yuridik shaxs va yakka tartibdagi tadbirkor. Sizniki qaysi biriga to'g'ri keladigan bo'lsa, o'shanga kirishinglar kerak. Ya'ni o'zlaringizning личный кабинетga. Bu kabinetga elektronik kluch orqali kiriladi. Sizda MCC yoki boshqa firma bo'lsa, yuridik shaxsga bosasiz. Agar yakka tartibdagi tadbirkorlik bo'lsa, bunga bosasiz. Ikkalasida ham komissiyani qilib belgilash bir xil. Biz hozir kabinetimizga kiramiz. Kabinetimizga kirganimizda bizda xuddi mana shunaqa oyna ochiladi. Bu yerdan endi komissiyani topib belgilashimiz kerak. Buning uchun qidiruv bo'limiga komissioner so'zini yozamiz. Komissioner yozdik. Qidiruv tugmasini bosganimizda bizda mana korxonani komissionerlar ro'yxatini shakllantirish degan bo'lim ochiladi. Ustiga bosamiz. Bosganimizda mana pastda ko'rishingiz mumkin, menda komissioner qilib belgilangan. Sizlarda bu joy bo'sh turadi. Komissioner qilib belgilashimiz uchun burchakdagi qo'shish tugmasini ustiga bosamiz. Bosganimizda bizda mana bunaqa to'ldirishimiz uchun oyna ochiladi. Endi buni ma'lumotlarni yozib to'ldirib chiqishimiz kerak. Bu yerga yozadigan ma'lumotlarni qayerdan olamiz? Birinchi oladigan joylaringiz bu uzun market listni kabinetingizda spravka bo'limidan olsanglar bo'ladi, lekin u yerda hammasi ruscha yozilgan. Agar o'zbekchasi kerak bo'ladigan bo'lsa, menda mana Telegram kanali bor. Tepada mana bunaqa fayl bor. Kirganimizda mana 11-sahifa. Uzun marketda ishlash bo'yicha qo'llanma bu. Bu yerda hamma ma'lumotlarni o'zbekcha topsanglar bo'ladi. Deyarli ko'pgina savollarga javob bor. Bizga mana bu ma'lumotlar kerak bizga. INNSI va bank raqami va boshqa ma'lumotlar keltirilgan. Eng tepada mana sterni yozamiz. Bosganimizda mana o'zi avtomat tarzda uzun market MCC chiqdi. Shartnoma raqamini qayerdan olamiz? Kabinetimizdagi shaxsiy ma'lumotlar degan bo'limga o'tib, burchakdagi dagovorni to'g'risida mana shartnoma raqami yozilgan. Shuni kopirovat qilib olamiz va shu yerga joylashtiramiz. Endi MFO 974. Hisob raqami esa mana bu. Hisob raqamini ham kiritdik. Pastida esa shartnoma tuzilgan sana. Bu shartnoma tuzilgan sana siz uzun marketda sotuvchi bo'lib ro'yxatdan o'tgan kuningizni belgilaysiz. Deylik, bugun sotuvchi bo'lib ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, bugunni belgilaysiz. Shartnomani amal qilish vaqti boshlanishi ro'yxatdan o'tgan kuningiz bilan bir xil. Amal qilish muddatiga esa shu fayldan javob topamiz. 31.12.2023 belgiladik. Bu yerda hech narsa yozish shart emas. Qo'llanmada ham committed maydonni bo'sh qoldiring deb yozilgan. Bo'ldi. Biz hamma kerakli ma'lumotlarni kiritib bo'ldik. Endi esa qo'shish tugmasini bosganimizda uju pastga komissiyani qilib belgilagan bo'lamiz. Men hozir qo'shish tugmasini bosmayman, chunki menda uju komissiyani qilib belgilab bo'lingan. Komissiyani qilib belgilash qisqacha shundan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.